Kurlarımızda haber bergenimizdek cari yıl 1. April günü taşabbusli budjet loyihasining ilk mavsumi yakunlandi. G'oliblar e'lon qilingan edi. Ochiq budjet axborot portalidagi yo'l xaritalariga asosan Farg'ona viloyati bo'yicha fuqarolar tomonidan jo'natilgan 2178 ta takliflardan umumiy qiymati 115.4 milliard so'm bo'lgan 204 ta loyiha g'olib deb topildi. Tanlab olingan tashabbuslar soni bo'yicha Farg'ona viloyati respublika hududlari orasida Toshkent viloyatidan so'ng 2-chi o'rinni egalladi. Ta'kidlash joizki, tashabbusli byudjet loyihasi har bir mahallagacha kirib bordi. Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumani, Katta Qashqar mahallasining ham 3 ta tashabbusi ham g'olib bo'ldi. Hozir shu haqda. Hozirda mahallada 7000 dan ziyodroq aholi yashaydi. Mahalla vakillari tashabbusli byudjet loyihasida ilk bora o'z tashabbuslari bilan ishtirok etdi va 4 ta taklifni ilgari surdi. Ovoz to'plash jarayonida mahallaning yosh u qarsi birdamlikda harakat qildi va yakunda suv ta'minoti, yo'l hamda maktab sport zalini ta'mirlash bo'yicha bildirilgan 3 ta taklif g'olib deb topildi. Ichki yo'llar 1 milyar 80 millionlik qo'yildik. Ikkinchi loyihamiz ichimlik suvi tarmoq tortish 700 millionlik. Üçüncü layihamız məktəb spor zalını qayta təmirləş, 420 milyonluq. Mənə Kataqaşa müfəyyəsinin halkını, kursancılığı özü yox. Bəyrəm, toy qeylənib getdi bu yutuqları. Fukarolar bildirilgən təkliflərgə, təşəbbüslərgə erkən avaz veriş arqalı dövlət büyücət təqsimatda iştirak etişməkdə. Bu ham bolsa dövlətimizdə oqlana siyasətədən açıq aşkaralıqdan dalolat beradi. Ochiq budjet loyihasidagi g'alaba sababli mahallada joylashgan Pastkidash qishlog'i ahli endi toza ichimlik suvidan bahramand bo'ladi. Yo'l ta'miri bo'yicha bildirilgan tashabbus uchun esa 1 milliard 80 million so'm yo'naltiriladigan bo'ldi. Ichki yo'llarni asfaltlashtirish bo'yicha tashabbus bildirdik. 10402 ta ovoz bilan 1-chi o'rinda oldik. Xudo xolasi mana mahallamizda 8 ta hamma ko'chalarni asfalt qilamiz. G'olib deb topilgan 3-chi taklifga ko'ra mahalladagi 22-chi maktabning sport zalini ta'mirlash, zamonaviy sport anjomlari bilan jihozlash uchun 420 million mablag'lar ajratiladi. 6071 ta ovoz olindi. Bu ovozimiz sport zallarimiz yaxshilash uchun olindi. Bu maktabimizda hozir 800 dan ortiq o'quvchilar o'qiydi. Sport zallarimizni chiroyli qilib ishga tushirilishi o'quvchilarimiz, o'quvchilarimizga ajoyib sovg'a bo'ladi. Kelgusida yana aktiv mashina o'pin byudjetlarga qatnashishadi. Shu o'rinda Uchko'prik tumani miqyosida g'oliblikni qo'lga kiritgan takliflar soniga e'tibor qaratsak, dastlabki bosqichda tuman aholisi 210 ta taklifni ilgari surdi. O'rganishlardan so'ng esa ovozga qo'yilgan tashabbuslarning 9 tasi g'olib bo'ldi. Mazkur takliflar uchun 5 milliard 783 milliondan ortiq mablag'lar yo'naltirilishi belgilangan. Budjet taqsimotidagi bu kabi shaffof tizim hududlardagi mavjud muammolarni mahalliy aholi tanlovi asosida bartaraf etishga, fuqarolar tashabbuslarini moliyaviy qo'llab-quvvatlashga, pirovardida ularning turmush farovonligining oshishiga xizmat qiladi.